Assalomu alaykum hammaga. Bugungi darsligimiz 10 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan qizlar ko'ylagini asosan chizishni o'rganamiz. Buning uchun bizga S bo'yin, bo'yin yarim aylanasi, S ko'krak, ko'krak yarim aylanasi, S bel, bel yarim aylanasi, S buksa, buksa yarim aylanasi, dilina orqa, orqa bel uzunligi, shirina orqa, orqa kenglik, dilina kiyim, kiyim uzunligi, dilina yeng, yeng uzunligi. Bizga mana shu o'lchovlar kerak bo'ladi. Shu o'lchovlardan foydalanib andozani chizamiz. Men 36 razmerni tanlab oldim. 36 ni S ko'krak bu 36, ko'krak yarim aylanasi 36 sm. Andoza chizish uchun razmerni olib, razmeri 2 dan 1ni 18, 4 dan 1ni, 8 dan 1ni, 16 dan 1ni hisoblab shunaqa yozib olamiz. Andoza chizayotganimizda osonroq bo'lishi uchun. Andoza chizishni boshlaymiz. 1 dan 2 gacha dilina kiyim. Bizda kiyim uzunligi 84 cm. Qog'ozni burchagidan bir raqamni qo'yib olib, pastga qarab 2 gacha 84 cm belgilab chizib olamiz. 1 dan 3 gacha dilina orqa. Dilina orqa, orqa bel uzunligi bizda 34 cm. 1 dan pastga qarab 3 gacha 34 cm tushib, uch raqamni belgilaymiz. 1 dan 4 nuqtagacha, mana 1 dan 4 nuqtagacha. Dilina orqa bizda 34 cm edi. 34 cm 5 dan 1 608 cm. 10 dan 2si 608 cm. 608 plus buni ham oldiga 3 cm qo'shamiz. 1606 cm. 1 dan 4 gacha 1606 cm. Keyingi nuqtamiz 5 nuqta. 3 dan 5 gacha S boksani, mana S boksa 40. 40 ni 3 dan 1 plus 1 14 3 cm. 3 dan 5 gacha 14 3 cm belgilab 5 nuqtani qo'yib olamiz. Keyingi nuqtamiz 6 nuqta. 4 dan 6 gacha, mana 4 nuqtadan 6 gacha shirina orqa. Bizda shirina orqa, orqa kenglik 17 cm. 17 cm chizib 6 nuqtani belgilab olamiz. Keyingi 7 nuqtamiz 6 dan 7 gacha, mana 36 razmeri 8 dan 1 minus 1. Mana shu yerga chizib 7 nuqtani qo'yib olamiz. Keyingi 8 nuqtamiz 7 dan 8 gacha xuddi shu, faqat plus 1 qilamiz. Bunda minus 1 qilgandik, endi bunisida plus 1 qilamiz. Menda 4,5 cm chiqdi. 4,5 cm belgilab 8 nuqtani qo'yib oldim. 8 dan 9 gacha, mana 8 nuqtadan 9 nuqtagacha razmeri 36 ni 2 dan 1 minus 2. 16 cm chiqdi. 16 cm yurib 9 nuqtani belgilab oldim. Qizlar 3 nuqtadan to'g'ri, mana birinchi 4 dan 9 gacha polni o'lchab olamiz. Menda 42 cm chiqdi. 3 dan 10 gacha to'g'ri chiziq tortamiz 42 cm qilib. Endi 10 nuqtadan 11 nuqtagacha, 10 dan 11 gacha dilina orqa. Dilina orqa bizda 34 cm, 34 2 cm qo'shib 11 nuqtani topib belgilab olamiz. 1 dan 12 nuqtagacha S bo'yin. Bo'yin yarim aylanamiz 15,5 edi. 15,5 ni 3 dan 1ni olamiz. 1 plus qilib hisobini chiqarib, menda 601 cm chiqdi. 1 dan 12 gacha 601 cm qo'yib 12 nuqtani qo'yib oldim. 12 nuqtadan 13 nuqtagacha perpendikulyar chiziq chiqaramiz. Buni mana shu formula orqali topamiz. Mana 2 cm chiqqanman. Bu 2 cm ni qanaqa topa olamiz? Boya 1 dan 12 gacha bo'yin o'yinimizni, bo'yin aylanasini chiqarib formula bilan 601 cm chiqarib oldim. Ana shu 601 cm ni mana qavs ichiga 1 dan 12 nuqtagacha 601 cm ni 3 dan 1. 601 cm ni 3 dan 1 ni hisoblab chiqaramiz. Menda 2 cm chiqdi. 2 cm tepaga perpendikulyar chiziq chizib 13 nuqtani belgilab oldim. 11 dan 14 gacha bo'yin yarim aylanasini 3 dan 1 ni hisoblab 1 cm qo'shib, xuddi mana menda orqa qanaqa chiqqan bo'lsa, oldi ham xuddi shunaqa chiqdi. 11 dan 14 gacha 602 cm chiqarib belgilab oldim. 1 dan 15 gacha. Xuddi shu razmer, faqat 1,5 cm qo'shamiz 1 cm o'rniga. 11 dan 15 gacha 607 cm bo'ldi. 14, 15 ni avvalni qilib birlashtiramiz. 1 bilan 13 nuqtani ham qiya qilib birlashtiramiz. Bu bizda orqa o'yindi, bu esa old bo'yin o'yindisi. 6, 16, 1 burchak qilib birlashtiramiz. 1, 16, 6. Mana burchak hosil qilamiz. 16 dan 17 nuqtagacha hamma razmerlar uchun 2 cm. Mana 16, 16 dan pastga 2 cm tushib 17 nuqtani belgilab olamiz. 17 dan 18 nuqtagacha 2 cm. Lineykani 13 nuqtaga qo'yib, 17 nuqtani 13 bilan 17 ga qo'yamiz va 2 cm, 17 dan 18 gacha 2 cm qiyalikda nuqta qo'yib olamiz. 3 nuqtadan 19 nuqtagacha, mana 13 dan 19 gacha. Qaranglar, qavs ichida 13 nuqtadan 18 nuqtagacha turibdi. Mana shu ikkalasini oralig'ini 3 dan 1 qismi, mana 13 dan 18 nuqtagacha o'lchab olamiz, lineykani qo'yib, uni 3 ga bo'lamiz. Chiqqan javob bizda 19 nuqta bo'ladi. Chiqqan javobini shu joyga chizib, belgilab 19 nuqtani qo'yib olamiz. 19 dan 20 nuqtagacha, mana 19 nuqta 20 nuqta. 5 cm dan 7 cm gacha qo'ysalar bo'ladi. Bu vitishka chuqurligi. Men 5 cm qo'ydim. 20 dan 21 nuqtagacha, mana 20 dan 21 nuqtagacha yarim cm perpendikulyar chiziq chizamiz. Mana 20 dan bu yoqqa 21 ga. 19 dan 22 nuqtagacha 1,5 cm hamma razmerlar uchun. 19 dan mana 19 dan 22 nuqtagacha 1,5 cm belgilab 19, 21, 22 nuqtalarni birlashtirib vitishka hosil qilib olamiz. 17 va 6 nuqtalarni 2 ga bo'lamiz. Mana 17 nuqta, 6 nuqta 2 ga bo'lamiz. 23 nuqtani topib, 17 dan avvalni qilib 23 ga tekizib, keyin avvalni qilib 7 nuqtagacha olib boramiz. Bu bizda qo'ltiq o'yindisi. 14 nuqtadan 24 nuqtagacha, mana 14 dan 24 gacha 13 va 19 nech chiqsa, 13 nuqta, 19 nuqta 4,5 cm edi menda. 14 dan 24 gacha 4,5 cm qo'yib belgilab olamiz. 9 dan 25 nuqtagacha razmeri 5 dan 1 ni belgilab olamiz. 25 nuqtani belgilab olamiz. 24, 27, 8 nuqtalar burchak orqali birlashtiriladi. 24, 27, 8 mana burchak qilib birlashtirib olamiz. 27 nuqtadan 28 nuqtagacha, mana 27 dan 28 gacha 10, 11 nuqtalari, mana 10, 11 nuqtalar bizda dilina orqaga 2 cm qo'shib belgilab olgandik. Menda dilina orqa 34 bo'lsa, bu yoqqa 36 belgilab olgandim. O'sha 36 cm 10 dan 1 ni, 36 ni 10 dan 1 ni 3,6 bo'ladi. 27 dan 28 gacha 3,6 cm qilib belgilab olamiz. 24 dan 29 gacha yarim cm, mana 24, 29 pastga, 24 dan pastga yarim cm chizib 29 nuqtani belgilab olamiz. 29 dan 30 gacha razmeri 6 dan 1. Menda razmeri 36, 6 dan 1 6 cm. Mana
29 dan 30 nuqtagacha 6 sm bu bizda vitishga chuqurligi bo'ladi. 30 nuqtadan 31 nuqtagacha mana shu joy necha sm bo'lsa, xuddi shuni bu yoqqa belgilab olamizda 31 nuqta qo'yib olamiz. 8 dan 32 nuqtagacha razmeri 10 dan 1. Menda razmer 36, 36 ni 10 dan 1 3/6. 8 dan 32 nuqtagacha 3/6 sm belgilab 32 nuqtani qo'yib oldim. 31, 33 nuqta razmeri 20 dan 1. Menda razmeri 20 dan 1 1.8 sm chiqdi. 1.8 sm lineykani 31, 32 nuqtalarga tekis qilib qo'yib olamizda 1.8 sm belgilab 33 nuqtani qo'yib oldim. Hamma o'zidagi razmerni hisoblab chiqqan javobini qo'yib 33 nuqtani belgilab oladi. 10, 34, 2 nuqtalar burchak orqali birlashtiriladi. 10, 34, 2 burchak qilib birlashtiramiz. 34 dan 35 gacha 1 sm. Mana 34 dan pastga 1 sm. 7 nuqtadan pastga to'g'ri chiziq chizib olamiz. Orqa va oldi bo'laklari shu yerdan bo'linadi.